Mana yangi partiyalarimiz keldi. Xalq mazza qilsa qilsin. Bizga 1 so'm pul oshiqchasi kerak emas. Biz faqat xalqni duosini olsak bo'ldi. Xalq mazza qilsa qilsin, bitta laykni bosib qo'yinglar, narxlar bilan yoritib beraman. Do'stlar, bunaqangi narx umuman yo'q. Biz O'zbekistonda eng arzon narx stullarni yoritib beramiz. 550 ming so'mga to'rttaligini olasizlar, faqat Ma'murjon o'z kanalidan chiqqanlarga. Oltitaligi mana shu lola fasondaligi 750 ming so'm bo'ladi. Tanlab olaverasizlar, gullari har xildan bor. Мощный bo'ladi, ya'ni краска larning порошковый dan bo'ladi, do'stlar. Stulni o'zi kerak desalarning atigi 105 ming so'mga to'g'ri kelar ekan. Sakkiztaligi bor. 1 million 50 ming so'm, oltitaligi 750 ming so'm bo'ladi. Mana bu paxta gulimiz, do'stlar, sakkiztaligi 1 million 950 ming so'm. Yaxshilab skrinshot qo'yinglar. Oltitaligi 1 million 500 ming so'm. Do'stlar, arzonlari bor. Mana bu gulimiz 1 million 200 ming so'm. Nomlari ham ko'p, arzonligidan o'zim ham adashib ketyapman. Qo'shayog'imiz nima deyapti, do'stlar? Eng zo'ridan bo'ladi. Sakkiztaligi 1 million 800 ming so'm bo'ladi. Oltitaligi 1 million 400 ming so'm bo'ladi. Bu hech narsa emas. Турецкий nima deyapti? 2 million 800 ming so'mga oltitaligi, sakkiztaligi 8 3 million 800 ming so'm bo'ladi. Качеля larimiz 1 million 800 ming so'mdan tanlab olasizlar. Faqat Ma'murjon o'z kanalidan chiqqanlarga. Ekran past nomerlari bo'ladi. Bog'lana olasizlar.